Hammaga assalomu alaykum aziz o'rtoqlar. Hozir biz Yunusobod tumanida turibmiz. Bu uyimiz birinchi qavatda joylashgan, shundoqqina Mega Planet yonginasida joylashgan Comfort House deb nomlangan turar joy majmuasidagi 125 kvadrat metrli xonadonimizni narxini oldindan aytib o'taman. 210 ming AQSh dollarida uy yoqsa bitta like bosib qo'yasizlar. Men sizlarni tashtirish bilan boshlayman. Xo'p, bu yerda bo'lsa kirish qismimizda asosiy eshigimiz bo'ladi. Kirganimizda domofon, Hikvision qurilmalari qo'yilgan va bu yerda o'ng qo'lda bizani garderob va kladovka xonamiz bor. Va stroyniy shkoflarimizda yo'ligimizni ham ko'rib turibsizlar, juda ham keng va komodlarimiz ham qo'yilgan. Ayollarimiz uchun o'zlariga qarab bemalol chiqib ketursalar bo'ladi. Kirganimizda chap qo'lda bizani kattagina master yotoqxonamiz, yumshoq kravatlari, shkoflari, televizorlari, hamma sharoitlari komodlargacha qilingan. Bu yerda o'zini alohida sanuzeli, ya'ni yuvinish xonasi bor, ko'rsanglar bo'ladi, dushovoy kabinalar bilan qilingan. Umvalnik, unitaz, hamma sharoitlari bor va bu yerda bizani kattagina mehmonxonamiz bor. 10 kishilik stol stullarimiz tayyor turibdi mehmonlarimiz uchun. Bu yerda konditsioner, kattagina televizorlarimiz, yumshoq mebellarimiz, chang yutgichlarimiz, yaxshi polos gilamlarimizni joylashtirib qo'yishgan. Xo'p, bu yerda bizani yosh bolalar yotoqxonamiz, 2 kishilik alohida kravatlari, bu yerda bo'lsa televizor, ikkitalab shkoflari va dars qilish uchun stol stullari ham mavjud. Yo'lida bizani kattagina ko'rsanglar bo'ladi, yuvinish xonamiz bor. Yaxshi keramikali vannalarimizgacha qo'yib qo'yishgan, Xitoy kafillardan ta'mirdan chiqarib qo'yishgan. Bu yerda yana bitta bizning mehmonxonamiz bor, lounge zonamiz, ko'rsanglar bo'ladi. Yumshoq mebellari, televizor, tashqari qaragan oynalari, uyimizda skvoznoy bo'ladi, juda ham zo'r, havo aylanishi juda ham zo'r. Xo'p, bu yerda bizning oshxonamiz, mana ko'rib turibsizlar, nonushta qilish uchun stol stullarimiz bor, tashqari qaragan oynalarimiz va bu yerda komplekt hamma sharoitlari bilan, texnikalar bilan joylashtirilgan kuxnyamiz. Uyimizda eslatib o'taman, ozgina muddat yashalgan, lekin remontlarimiz hammasi joyida turibdi. Unaqa urinib, yomon bo'lib ketmagan, juda ham yaxshi holatda turibdi uyimiz. Xo'p, uyimizning narxi keladigan bo'lsa, yana eslatib o'taman, 210 ming AQSh dollarida kelib ko'rsanglar, chiroyli narxda baraka ko'ramiz. Sizlar bilan Nodir uylar bo'ldi, hammanglarga omad.